davriy sistema va davriy qonun 71 test o'zbekcha to'plam bo'yicha 72 test ruscha to'plam bo'yicha x plyus bir ioni bitta elektronni x irk YN ioniga bersa ularning zaryadlari tenglashadi o'zaro zaryadlari teng bo'larkan demak agar ik plyus bir iyonidan yana bitta elektron chiqib ketsa nima bo'ladi k plyus ikkiga aylanadi o'zi bitta elektron chiqarib yuborgan ko'rinishda turibdi yana bitta elektron chiqarib yuborsa agar bu ix plus ikkiga aylanadi endi ir n bitta elektron qabul qilib olsa nima bo'ladi demak n minus birga aylanadi ya'ni bitta elektron qabul qilib olsa zaryad bittaga kamayishi kerak agar nol bo'lib turgan bo'lsa bitta elektron qabul qilsa minus bir bo'ladi plyus bir bo'lib turgan bo'lsa nol bo'ladi agar plyus ikki bo'lib turgan bo'lsa plyus bir bo'ladi demak bittaga kamayadi hop endi mana, de. mana bu yerda +2 zaryadlar o'zaro teng bo'lishi kerak deb aytyapti demak plyus mana bu n minus ga teng bo'lishi kerak degani n minus bir teng +2 ga ekanligini topdik bu yerdan kelib chiqadi n barobar plyus uchga bo'lish chunki boshqacha uh, bo'lishi mumkin emas agar plyus uch bo'lsa bitta elektron qabul qilib olsa minus bir bo'lsa plyus ikki bo'ladi buni ham zaryadi ix ham plyus bo'ladi o'shanda ikkalasini zaryad teng bo'ladi demak mana bu yerdagi n plus uch bo'lgan plyus uch bo'lgan hosil bo'lgan y elementi ioni tarkibidagi proton va elektronlar soni o'zaro hosil bo'lgan deyapti de, demak mana bu ya'ni i plyus ikkini aytyapti hosil bo'lgan deb Xo'p, endi ioni tarkibidagi proton va elektronlar soni o'zaro uchu yigirma beshga uch nisbatda bo'lsa uch ga 3 nisbatda bo'lsa shu iondagi s elektronlar sonini toping proton va elektron agar elektron chiqib ketmagan bo'lganda teng bo'lardi ya'ni qachonki mana bu y atomi nol ko'rinishda bo'lgan paytda elektron va protonlari teng bo'ladi bularni ikkalasini Xo'p, chunki atom elektron neytral zaryadi nol nol bo'lish uchun manfiy zaryadlangan elektron va musbat zaradlangan proton teng bo'lishi kerak qachon elektron chiqib ketsa ikkita elektron demak bu zaryadlanib qoladi protonni plyus zaryadi ortiqcha bo'lib qoladi elektron chiqib ketgandan keyin o'sha uchun atom musbat zaryadga ega bo'lib qoladi ho'p demak proton uchu yigirma besh nisbatda ekan uchu yigirma besh elektron esa uch nisbatda ekan agar aytaylik proton x bo'ladigan bo'lsa elektron demak undan ikkitaga kam ya'ni x minus ikki bo'lishi kerak chunki ikkita elektron chiqib ketganini bilamiz mana shu proporsionalk kelib chiqdi Xo'p, mana bu nisbatni bemalol proporsionalik qilib ishlatishim mumkin ya'ni 3.25 ga 3 to'g'ri keladi deb kga ikki ik minus 2 to'g'ri keladi shundan foydalanib tenglama tuzaman chetki xadla ko'paytmasi o'rta hadlar ko'paytmasiga teng 3 x 3.25x 325 x minus uch u yigirma ko'paytirsam 6.5 bo'ladi demak 6.5 bu yerda kelib chiqadi 0.25x A, barobar olti yarimga agar olti yarimni nol yigirma beshga bo'ladigan bo'lsam demak bu yerda kelib chiqadiki 26. x barobar 26. olti yigirma element qaysi Xo'p, даa sistemaga qaraymiz 26 oltinchi element demak bu yerda mana temir 26 element temirda nechta demak s elektron borligini so'rayaptimi s elektronni, ha demak elektron konfiguratsiyasini yozamiz temirni to'rtinchi davrni demak bir ikki uch to'rt besh oltinchi da elementi to'g'rimi 1 s 2 2 s 2 2 p 6 3 s 2 3 p 6 4 s 2 3 d 6 mana shu elektron konfiguratsiya temir uchun temir uchun Xo'p, 2 ta S Hı -hı. Demek, elektron 4 ta S elektron 6 ta S elektron 8 ta s elektron demak 8 ta S elektron bor temirda. Ushbu iondagi S elektron so'rayapti ekan demak ion bo'lganda boshqacha bo'ladi ion bo'lganda tashqi qavatdan 2 ta elektron chiqib ketgan bo'ladi demak mana bu to'rtta s 2 yo'q demak bu 8 ta emas 6 ta bo'ladi 2 ta, 4 ta, demak 6 ta. 3 dadan emas 4 to'rttasidan chiqib ketadi elektron chunki eng tashqi qavat 4 to'rtinchi qavat Osha uchun tashqi qavatdan boshlab elektron chiqib ketishni boshlaydi 3 dn energiyasi kattaroq bo'lsa ham baribir eng tashqi qavatdan chiqib ketadi elektron Xo'p, 6 ta degan javob olishimiz kerak a javobni 8 ta degan javob ham bor lekin bu xato javob chunki ion ion deb aytayapti-da, mana bu ionda ikkita elektron chiqib ketgan bo'ladi o'shag uchun a javob olamiz